Assalomu alaykum. Human UZ axborot portalida xabarlar 24 informatsion dasturi. Bugungi dasturimizda xorijiy fuqarolarga beriladigan turistik vizalar muddatini 1 oydan 3 oyga uzaytirish taklif qilindi. Farg'onada fuqaroni 127 million so'mlik metal buyumlarga chuv tushirgan shaxsga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Zelenskiy Qrim va odamlarni qaytarib olishga va'da berdi. Glasgow markazidagi mehmonxonaga hujum uyushtirildi. Halok bo'lganlar bor. Ronaldo Italiyaning 20 ta jamoasiga gol urdi. Endi xabarlar tafsilotiga o'tamiz. Mening fikrim jamoaviy murojaatlar portalida xorijiy fuqarolarga beriladigan turistik vizalar muddatini 1 oydan 3 oyga uzaytirish haqida petitsiya e'lon qilindi. Qayd etilishicha, hozirgi vaqtda muayyan davlatlar uchun O'zbekiston Respublikasiga turizm maqsadida tashrif buyuruvchi sayyohlarga taqdim etiladigan viza 30 kunni tashkil etadi. Bu muddat juda ham qisqa muddat bo'lib, O'zbekistonga sayohatini rejalashtirib, bir qancha muddat keyingi aviachipta xarid qilib, mehmonxonalarni internet orqali qidirib, band qilib, keyin O'zbekistonga yetib kelganidan so'ng uni yetarli darajada to'liq sayohat qilishi uchun yetarli emasligini inobatga olgan holda va xorijiy sayyohning O'zbekiston hududida uzoqroq qolishi uchun va ko'proq mablag' sarflanishini ta'minlash maqsadida O'zbekistonga kirish turistik vizasi muddatini 3 oyga uzaytirish taklifini ko'rib chiqishingiz maqsadga muvofiq bo'lar edi. Bunda O'zbekistonda turistni uzoqroq ushlab qolish va davlatimizga ko'proq mablag' qoldirishiga imkoniyat yaratilar edi deb yozadi murojaat. 34 yoshli fuqaro O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining ishonch telefoni 1002 orqali murojaat qilgan deb xabar bermoqda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamenti. U Farg'ona shahrida yashovchi 37 yoshli A.X. 2019 yilning fevral-mart oylarida yashash xonadonida mavjud bo'lgan 127 million 300 ming so'mlik metal buyumlarini pulini bir oy muddatda berish sharti bilan olib ketib, metal buyumlarni bozorda sotib yuborib, savdodan tushgan pullarni o'zining shaxsiy ehtiyojlari yo'lida ishlatib yuborganligini ma'lum qilib, mazkur pullarni olishda amaliy yordam so'ragan. Mazkur holat yuzasidan Qo'shtepa tumani Ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 4-qismi A bandi, ya'ni firibgarlik juda ko'p miqdorda bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Kiyev, Qrim va uning aholisini qaytarib oladi deb ta'kidladi. Bu haqda RIA Novosti nashri xabar berdi. Davlat rahbari bu haqda Ukraina janubidagi Qrim tatarlar bilan bo'lib o'tgan uchrashuvda bayonot bergan. U shuningdek Qrim yarim orolda Qrim tatar bayrog'ini ko'tarishni va'da qilgan. Eslatib o'tamiz, Qrim 2014 yilda bo'lib o'tgan referendumdan keyin Rossiya Federatsiyasi hududiga aylangan edi. Shotlandiyaning Glasgow shahridagi mehmonxonaga uyushtirilgan qurolli hujum davomida 3 kishi halok bo'lgani taxmin qilinmoqda. 26 iyun kuni Glasgow shahridagi Park Inn mehmonxonasiga pichoq bilan qurollangan noma'lum shaxs hujum qildi. Natijada kamida 3 kishi halok bo'lgani, voqea joyiga yetib kelgan politsiya hujum qilgan shaxsni otib o'ldirgani haqida xabar berilmoqda. Ayni paytda mehmonxona oldida qurollangan politsiya xodimlari navbatchilik qilmoqda. Politsiyaning rasmiy bayonotida vaziyat nazorat ostida ekani va odamlarning hayotiga hech narsa xavf solmayotgani ta'kidlanyapti. Mojaroni mehmonxona ro'parasidagi ofisdan kuzatgan Craig Milroy so'zlariga ko'ra tez yordam 4 kishini olib ketgan, yerda yotgan va poyabzalsiz bo'lgan qora tanli insonni ko'rdim. Uni yonboshlagan holatda ushlab turishdi. Uning jarohati pichoqdanmi yoki miltiqdanmi yoki boshqa narsadanmi bilolmadim, deydi guvoh. Milroyning so'zlariga ko'ra, bu inson tez yordam bilan olib ketilgan va hujumda jabrlanganlardan biridir. Italiya chempionatining 29 turdan o'rin olgan Juventus hamda Lecce klublari o'rtasidagi uchrashuv nihoyasiga yetdi. Unda 4-0 hisobi qayd etilib, turinliklarning g'alabasi bilan yakunlandi. To'g'ri, o'yinning 31 daqiqasidan boshlab mehmonlar bitta kam bo'lib harakat qilishdi. Lochoni maydondan chetlatildi. Keyin Juve'ni to'xtatib bo'lmadi. Dastlab Dybala hisobni ochgan bo'lsa, keyin penaltidan Ronaldo ikkinchi golni urdi. Higuain va
De Ligtlar ham o'z hisoblariga bittadan gol yozib qo'yishdi. Bundan tashqari Cristiano ikkita golga uzatmani amalga oshirdi. Mazkur g'alaba evaziga Sarri shogirdlari musobaqa jadvalidagi holatlarini yanayam mustahkamlab olishdi. Juventus klubi hujumchisi Cristiano Ronaldo Lecce'ga qarshi kechgan o'yinda penaltidan gol urdi. Shu tariqa portugaliyalik futbolchi Italiyaning 20 ta jamoasiga gol ura oldi. Eslatib o'tamiz, 35 yoshli yulduz bu mavsumda 23 ta gol va 4 ta gollik uzatmani amalga oshirdi. Siz human.uz axborot portalida xabarlar 24 informatsion dastur bilan tanishdingiz.